Assalomu alaykum aziz do'stlar, o'zingizning xabaringiz bor. Rossiya Ukrainaga bostirib kirgandan keyin Yevropa davlatlari, Amerika Rossiyaga juda ham kuchli sanksiyalar e'lon qilishdi. Shundan keyin Rossiya propagandistlari Yevropani Rossiyaning gazisiz, Rossiyaning neftsiz juda ham yashash qiyin bo'ladi. Rossiya gaz bermasa, Yevropa davlatlari muzlab qoladi deb gap tarqatdi. Bu gaplarga ayrim bir bizning o'zbeklarimiz ham ishongan holda, u propagandistlarning gaplarini hamma joyda, izohlarda va videolarda qaytarib kelyapti. Yevropada hozir qanday holatligini bilish uchun bugungi ko'rishuvimiz mehmoni qilib Muloqot Ishonqulovani taklif qildik. Hozir Muloqot opa Ishonqulovadan Yevropada qanday yashayaptilar, haqiqatdan ham shu gaz yo'qmi, zapravkalarda benzin yo'qmi, uylari juda ham sovuqmi, ana shu haqida bilib olamiz. Marhamat. Assalomu alaykum Muloqot opa. Mana sizni efir orqali yana ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Muloqot opa, bugungi bir ikkita savollarim bor sizga. U ham bo'lsa shu hozirgi O'zbekistondagi katta muammo bo'layotgan gaz va chiroq haqida bo'layapti. Bo'ladi. Siz hozir Ukrainada emas, Yevropaning Germaniya davlatida yashayapsiz, istiqomat qilyapsiz. Shu bo'lganingizga mana bir necha oy bo'ldi. Ana shu bir necha oy ichida Germaniyada bir chiroq o'chgani yoki gaz bo'lmagani shunda bir muammo bo'ldimi? Bu savolni berayotganim sababi sizga rus, bizni ayrim bir o'zbeklar rus propagandistlarga ishongan holda Yevropa davlatlari bu yil qishda muzlab qoladi, gazsiz qoladi, svetsiz qoladi, benzinsiz qoladi degan gaplarga juda ham ishonyaptilar. Shuning uchun men sizni suhbatga taklif qildim. Yevropa haqida ozgina gapirib bersangiz. Rahmat. Jahongir, avvalo men bilan suhbatlashishga jazm qilganingiz uchun sizga o'zimni minnatdorchiligimni bildirmoqchi edim. Chunki yodingizda bo'lsa, Ukrainada paytimda o'sha 2021 yil 24 oktyabr kuni O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga saylovi oldi. Birinchi iyuldan e'lon bera boshlaganman. Mana shu Ukraina prezidenti Zelenskiyni ofis binosi yonida, Ukrainadagi AQSh elchixonasining binosi yonida, Yevropa ittifoqining binosi yonida, Birlashgan Millatlar tashkilotini hamda Birlashgan Millatlar tashkilotining Ukrainadagi qochqinlar bilan ishlash vakolatxonasi binolari yonida O'zbekistonning o'sha diktator prezidenti Mirziyoyev bilan jamiki diplomatik aloqalarga chek qo'yishlarini talabi bilan qolaversa, xalqimizga Mirziyoyevga ovoz bermang degan bir chaqiriq bilan nima deydi, o'z norozilik namoyishlarimni boshlaganimda rahmat. Siz birinchilardan bo'lib 200 kilometrdan olis masofadan kelib o'sha namoyishimning ilk kunida o'zingizda YouTube kanalingizda o'sha nima deydi, diqqat qo'zg'olon, O'zbekistonda qo'zg'olon deb bir video syujet tayyorlab bergandingiz. Mana shu video syujetdan keyin bu bir tasodifmi yoki uyushtirilganmi, o'zi menga qorong'i, bandasiga gumon, yolg'iz Allohga ayon. Sizni juda ko'p podpischiklaringiz bo'lgan o'sha YouTube kanalingiz yopilib qolgani, chunki u sizni yirtig'ingizga yomoq bo'ladigan asosiy daromad manbaingiz edi. Mana shu YouTube kanalingizni yopilib qolishiga mening siyosiy qadamlarim, siyosiy faoliyatim sababchi bo'ldi. Dilim og'rib qolgan va sizdan kechirim so'raganman. Siz buni to'g'ri tushunib yo'q, bu bir tasodif, O'zbekiston ichkarisidan ayrim shikoyatchilarimiz shikoyat qilibdi YouTube'ga degandingiz. Demak, siz men bilan suhbatlashib bir emas, ikki marta zarar ko'rdingiz. Ikki marta meni efirga olib chiqdingiz va ikki marta ham ochgan va juda katta daromad keltiradigan kanalingiz yopilib qoldi. Mana shundan keyin ham siz men bilan suhbatlashishga nazarimda risk qilyapsiz.
Mana shu tavakkalingiz uchun ham sizga tashakkur bildirib qo'ymoqchiman. Endi savolingizga qaytsak, Jahongir bilasizmi? Mana 10-chi oy ketyapti, 9 oy to'lyapti demoqchiman. Lekin yaratganga shukr, biron marta elektr o'chganini ko'rmadim. Biron marta gaz, tabiiy gazda yoki gazda uzilish bo'lganini sezmadim, guvoh bo'lmadim. Siz hozir gapingiz bo'laman, ko'chaga chiqasiz. Shu jamoat transportlarida ketgan vaqtingizda yoki piyoda yurgan vaqtingizda shu benzin zapravkalarining oldidan o'tgan vaqtingiz bo'ladi. Shu vaqtda ko'zingiz tushdimi shu benzin yo'qligiga yoki ana shu zapravkalarda mashinalar navbatda turganligiga? Men rosti bekatga bir zapravkadan o'tib boraman. Benzin zapravkasidan o'tib bekatga chiqaman har kuni. Biror marta hatto bitta mashinani benzin olib to'xtab turganiga guvoh bo'lganim yo'q, ochig'ini aytsam-da. Umuman bunaqa muammolar yo'q. Mana to'g'ri, O'zbekistonda siz haqsiz, ba'zi bir yollangan ommaviy axborot vositalari, o'sha YouTube'dagi ayrim xususiy kanallar ana ol ketdi, ol qo'ydi-yu, Yevropada undoqdiru, bundoqdiru, sovuqdan qotadiru, o'tin topadiru deb ertak to'qib yotishibdi. Mana shu yerda ilk qor yog'di, to'g'ri. Ko'chaga chiqsangiz chaqadi, sovuq qattol, lekin mana men hozir xonamda fortichka deydimi, derazaning darchachasini ochib o'tiribman. Kun bo'yi ochiq turadi. Faqatgina uxlash oldidan mana shu nima derazaning darchasi yopiladi. Demoqchimanki, umuman elektrda hozircha Allohga shukr yoki gazda yoki bo'lmasam benzin zapravkalarda muammo degan narsani ko'rgan emasman. Bunaqa narsani o'zi yo'q, bular hatto tasavvur ham qila olmaydi bunaqa muammolarni. Ochig'i. To'g'ri gapingizga ishonaman. Negaki men oilam ham shu Germaniyada yashayapti, shu bir necha oydan buyog'iga. Atayin ulardan ham so'rayman. Uylaringiz issiqmi, svet o'chmayaptimi deb so'rayman. U aytadiki, qanaqa bu yerda dedi svet o'chishi mumkin, qanaqa gaz bo'lmasligi mumkin degan vaqtlar ham bo'lgan. Xo'p, mayli, Muloqot opa, hozirgi shu O'zbekistonda bo'layotgan katta muammo bu gaz chiroq bo'layapti bizda. Ana shunga kim aybdor? Tepada o'tirgan amaldorlarmi yoki xalqning o'zi aybdormi? Qanday siz o'ylaysiz? Bilasizmi nima? Shubhasiz bugun xalqimizni mana shunday nochor ahvolga tushishida gazsiz, elektr energiyasiz, pulsiz, ishsiz qolishida o'sha tepada o'tirgan diktator Mirziyoyev boshliq bir xovuch amaldorlar asosiy javobgar shaxslar deb o'ylayman. Lekin bir narsani e'tibordan chetda qoldirmasligimiz kerak. Men bu masalaga to'xtalmoqchi edim. Bunga nima sabab bo'ldi? Mana shu tepadagi amaldorlarni xalqqa hukm o'tkazishiga, masalan, qattiq kekirib, oyoq uchida ko'rsatishiga xalqmi? Xalqning hisobidan yashab, xalqqa azob uqubat keltirishning ildizi nimada, sababi nimada degan bir savolni javobini ham topishimiz kerak-da. Nima uchun mana men yashayotgan Yevropada masalan, hukumat xalqqa quloq solishga majbur. Agar majbur bo'lmasa, u hukumat uzoq yasha olmaydi. Demoqchi bo'lganimki, bugungi kunda Mirziyoyev boshliq bu jinoiy to'da hukmronlik qilishi, istagancha xalqni qo'rlab ezishiga xalqimizning ana shu befarqligi o'z taqdiriga loqaydligi ham sabab bo'ldi deb o'ylayman. Nimaga? Chunki mana o'zingiz guvohsiz, mana qarang. Har qanday islohotni bu Gruziya prezidenti Saakashvilini tajribasida ma'lum u aytgan. O'sha davlat rahbari sifatida, prezident sifatida
6 ay içinde, ilk 6 ay içinde islahat o'tkizdin. O'tkizilmasa, o'tkiza olmasang, qolgan barcha urinishlar bekor deb aytgan. Ve juda qisqa muddatda Saakashvili Ukrainani deyapman, kechirasizlar. Gruziyani qanday bir demokratik davlatga aylantirdi-da? Shavkat Mirziyoyev istaganida edi prezidentlikka o'tirganda 6 oy emas, ana qo'ying 2 yilda jannat makonga aylantirib yuborishi mumkin edi O'zbekistonda. Tushunyapsizmi? Ana xalq 5 yil kutdi. Qaradiki boshida berilgan o'sha o'ralar, o'sha va'dalar hammasi quloqqa ilingan lag'mon ekanligini xalq o'zi bilib bo'lgan edi ikkinchi saylovda. Ya'ni 2021 yilning 24-oktyabr kuni ikkinchi marta Shavkat Mirziyoyevning nomzodi prezidentlikka qo'yilganda xalq hammasidan xabardor edi. Masalan, bu haqda juda ko'p bloggerlarimiz, jurnalistlarimiz, siyosatchilarimiz, masalan aytaylik, mana Sanjarali Imomovlar nimalar demadi? Masalan, o'sha prezidentlikka Mirziyoyevni saylamaslik uchun qancha chaqiriqlar bilan chiqdi? Yoki bo'lmasa Jahongir Muhammad qancha jon kuydirdi? Yoki namoz normumun, yoki Hazrat Qul Xudoyberdi. Mana shu insonlar jon kuydirdi. Masalan, ularga hech narsa emas. Ular yeganini oldida, yemaganini ketida, issiqgina uyida mazza qilib Yevropada, AQShda, boshqa mamlakatlarda yashab yuribdi. Nima uchun ular kuyindi? Ular o'sha o'zini millati deb, o'zini xalqi deb, o'zini vatani deb kuyinib, shuncha siyosiy saboq bersa ham, shuncha gapirsa ham xalq quloqiga olmadi. Men o'shalarni kuzatarkanman, vijdonim qiynalib ketdi. Mayli dedim. Ular katta siyosatchilar, endi katta jurnalistlar, ustozlar, Jahongir Muhammad bo'ladimi, Namoz Normumi bo'ladimi, Abdujalil Boymatov bo'ladimi, Solijon Abdurahmonov bo'ladimi, kim bo'lishidan qat'iy nazar o'sha Hazrat Qul Xudoyberdi bo'ladimi, gapiryapti, xalqni o'qityapti dedim. Endi ulardan o'tkazib men gapira olmayman dedim. Hech bo'lmasa men amaliy ish qilay dedim. Amaliy ish qilay dedimda, mana o'zingiz guvohsiz. Ukrainada men nima qildim? Ukrainada men butun dunyo hamjamiyatiga, jamiki rivojlangan demokratik davlat rahbarlariga o'z norozilik namoyishim orqali diktator Mirziyoyev bilan o'sha jamiki diplomatik aloqalarni to'xtatishga chaqirib o'sha hali aytib o'tganimdek, Zelenskiyning, Ukraina prezidentining binosi oldida, AQSh elchixonasining binosini oldida, o'sha Birlashgan Millatlar tashkiloti, Yevropa ittifoqini binolarini oldida tinimsiz namoyishlar o'tkazdim. Diktator Mirziyoyev bilan jamiki do'stona aloqalarni uzinglar deb talab qildim, iltimos qildim, xalqqa aytdim, ko'zingizni oching dedim. Bolangizni o'ylang, hech bo'lmasa o'zingizni umringiz o'tib ketdi. Bolaga parloq kelajak ato etaylik, Mirziyoyevni saylamang. Endi u sinovdan o'ta olmadi. Mirziyoyev 14 yil bosh vazir bo'lganda yelkangizga avtob tegsak tegardi. Mamlakatda ikkinchi odam bo'lib 14 yil hukm surgan hukmronligi davrida sizni og'zingizga bir qoshiq oqlik tegdimi, tegmadi-ku. Axir 5 yil kutdingiz, 5 yilda quloqqa tepdi. Ana uni qamayman kalamishlar. Mana SMB sen undoqsan, mana prokuror sen mundoqsan deb kimni? O'sha hukumatni o'zi bilan talashganlarni yo'qotdi xolos. Xalqqa yaxshilik qilgani emas, o'zining raqiblarini obrazga kirib xalqqa go'yoki mehribonlik qilgan kishi bo'lib tozalab tashladi atrofidagi o'ziga yo'q bilganlarni, raqobatchilarini, taxt talashuvchilarini, ya'ni taxtga intiluvchilarni. Shunday.
Nima bo'ldi? Bunga ishonib qoldi. A men masalan men Ukrainada yashardim. Men ham qochqinlar lagerida yashardim. Menga ham zarur emas edi. Masalan u unday deydi, bu bunday deydi. Lekin qochqinlikda yashagan yolg'iz ayolni umuman qochqinlikda yashagan musofirni ko'rgan kuni qursin. Xorij ta'minlab qo'ygan Amerika undoq qildi, buddoq qildi deyishadi. Bular hammasi shanimizga yog'layotgan buxton. Mana shu qochqinlar lagerida yashaydigan qochqinlar hozir tirik hammasi Yevropada ana shu qochqinlar guvohlik berishi mumkin. Masalan, men mana shu Yagatin qochqinlar lagerida Ukrainaga o'sha namoyishni o'tkazish uchun Ukraina markazi Kiyevga borish uchun 100 kilometrni bosishim kerak edi. Buning uchun transport kerak edi. Buning uchun kundalik transport xarajati kerak edi. Men nima qilardim? Mana shu lagerdagilardan so'rang, insofi, iymoni bo'lsa aytadi. Kechasi bilan somsa, non pishirib pishirib chiqardim. Bulichka, shunaqa narsalarni pishirardim. Juda bo'lmaganda kartoshkadan pirojkalar pishirardim. Kichkinagina tog'orachamga olib olardim. Issiqqina qilib saharda 5ta qor urib yotibdi. Yomg'ir urib yotibdi. Yukim bilan, nimalarim bilan, plakatlarim bilan, somsalarim bilan poyizga chiqardim. Kiyevga borguncha 100 kilometrga yo'lovchilarga, ukrainlarga somsamni sotib ketardim. Menga ko'p pul kerak emas edi. Jahongir, menga 130-150 grivin bo'lsa bo'ldi edi. Shu borib kelishim uchun yana mana shu barcha binolarni oldiga borishim uchun 8 grivin metrolarga tushib chiqishim uchun jami hisoblaganingizda 150 grivin faqatgina transportga kerak edi. Ana shu transport o'zim bilan yegulugimni olib olardim. 1 litrlik termoschamga choyimni damlab, tanovul qilishga, pul saflashga ko'zim qiymas edi. Mana shu borgan paytlarimda o'zbekni shu dumoqni qitiqlaydigan somsalarini ko'rib juda aftoda qoldi. O'sha urush ostonasida turgan, urushni boshidan o'tkizgan o'sha sho'rlik ukrain xalqi yegisi kelardi, olgisi kelardi, nihoyatda arzon sotardim. Ikkitasini 25 sent deydimi, nima deydi, grivinga sotardim. 12 yarim grivindan sotardim. Ikkita somsani 25 grivinga sotardim. Shuni olishga ham ba'zida o'sha har kuni Yagatindan Kiyevga qatnab ishlaydigan ishchilarni puli yetmas edi. Bolalar bilan orttirib tomog'iga yeyishga ko'zi qiymas edi. Shunda men nima qilardim? Idora sotilmagan somsamni yo bulichkamni yo nonimni ko'tarib yurmayman-ku izg'ilab. Gadoy bachaga o'xshab. Nima derdim? Ularga hazillashardim. Men bittaman. Mening qiyofam nima? O'rta Osiyoliklarning qiyofasi. Aslanni hammang bir-biriga o'xshaysiz. Men sizni ertaga tanimasligim mumkin, lekin siz meni taniysiz. Va hozir men sizga qarz beraman. Ertaga oylik olganingizdagi albatta meni mana shu poyezddan topasiz elektrichkadan va qarzingizni to'laysiz deb tarqatib ketardim. Nima qilaman? Ko'tarib yura olmayman. Sovib qolgandan keyin uni issiz o'zini ta'mini yo'qotadi somsa. Shuning uchun yenglar deb kim xarid qila olmasa sotib ketardim. Lekin hatto urush ko'rgan bo'lsa ham ko'zi to'q ukrain xalqiga rahmat aytaman. Qoyil qolganman. Oradan 10 kun o'tadimi, 15 kun o'tadimi, men hatto ismimdan ham chiqib ketgan bo'lsa ham, baribir men birovga berib ketishim kerak edi uni. Men namoyishda olib yura olmasdim sotilmagan somsalarni. Lekin ular olardi-da, 10 kunmi, 15 kunmi, qachon puli bo'lsa yoki oylik olsa, o'zlari men kutilmagan holatda yelkamdan tutib anaqa derdi. Mana seni puling, rahmat o'sha kuni menga somsa yoki bulichka berganding deb bergan o'sha pullar. O'sha pullarni evaziga men namoyishlar o'tkazardim, xalqni ogohlikka chaqirardim, xalqqa murojaat qilardim. Lekin mana qarang, ertalab
İftar gece uxlamay, somsa bulichka non pişirərdim. Mana şu Kiyevdə Samarqandlik, Kattaqurğanlik, Urgutlik balalar vardı, nonumdu optim oladigan bir ikita balalar. Keyin ularga bir narsa bo'ldimki, olmay qo'yishdi. Hatto uyqusirab borib namoyishni o'tkizib, qishda sovuqda qaytayotganimda uxlab qolib, necha marta o'tib ketgan paytlarim bo'lgan manzilimda. Va uyimga qaytib kelib yig'lab-yig'lab nimaga tushganimda Yagatinna stansiyasiga tushganimda avtobuslar ketib qolgan men 4 ostanovka kechasi 12 da qor yomg'ir urib yotibdi plakatim uyib qolmasin deb uni nimaga tubikka solganman piyoda ketardim manzilimgacha nima uchun aytmoqchiman men buni birovga millat qilish uchun qilmadim men buni bolamni ertasi uchun qildim. Men buni xalqimni ertasi uchun, qarindoshlarimni kun ko'rishi, yelkasiga oftob tegishi uchun ko'zini ochmoqchi bo'ldim xalqimni. Lekin buning evaziga nima oldim? Nima sovg'a oldim? Qanday mukofot oldim buning evaziga? Buning evaziga o'sha diktatorlikka, diktaturaga asoslangan Mirziyoyevning hukumatini sanoqsiz trollaridan hayosiz karikaturalar oldim. Mana hozir efirni internetni ko'rsangiz to'lib toshib ketgan edi. Ana shu men hozir mana shularni ko'rsatdim. Mana shu nima deydi? Karikaturalarni ko'rsangiz Ilon Pustakin. Mana. O'shanda mayli buni xalq qilmadi. Men bilib o'tiribman. Buni o'sha kompyuterda o'tirgan, buni Ozodlik ham yozdi, BBC ham yozdi, Amerika ovozi ham yozdi, Yulduz ham yozdi. O'sha Mirziyoyevning trollar komandası, trollar fabrikası. Trollar fabrikası bor, ham bilamiz. O'sha trollar fabrikası qildi. Lekin o'shalarning ichidan bittagina odam kimdir uyalmaysizlarmi ayol kishiga shunchalik bir gala bo'lib tashlanishga deb bitta odam izoh yozdi. Men xalqim uchun kuyunib pishib yuribman. Ayol boshim bilan kechani kecha demak, kunduzni kunduz demak, ertalab shirin uyqumdan kechib kechasi qor yomg'irda yomg'ir o'tib azob yib yuribman. Lekin men haqimda mana ko'ringmi, hozir men sizga ko'rsataman shuni o'zimni telefonimda. O'shanaqa behayo karikaturalar tarqab menga tuhmatlar, fitnalar uyushtirib nima deydi? Alkashdan olib alkashga, buzuqdan olib buzuqqa solib yotganda bironta xalqimni vakili chiqib, "Ey kechirasan. Nima deyapsan sen? Nimaga bunday deyapsan?" deb hatto himoya qilishga ham yaragan yo'q. Nimaga? Nimaga? Loqaydligidan. Nimaga? Befarqligidan. Nimaga? Qo'rqoqligidan. Hozir siz aytayapsiz, masalan, Mirziyoyevni, masalan, shu o'tgan yil saylovdan oldin ham shu Mirziyoyevni saylamanglar, boshqa bir prezident bo'lsin degan nimada ko'p chiqdingiz, hozir ham aytayapsiz shuni. Shu prezident almashishidan oldin xalq o'zgarishi kerak emasmi? Hozir masalan, boshqa bir prezident keladigan bo'lsa, halol prezident keladigan bo'lsa, u baribir ham keyin o'zgaradi. Qarabdiki, xalq shunaqa befarq, o'zining hayoti u yoqtirsin, bolalarining nimasiga ham, hayotiga ham befarq. Shunday qilib u halol prezident haromga aylanib qolmaydimi o'g'irlik qilishga? Shu demoqchi bo'lgan gapim, prezident almashishidan oldin xalq almashishi kerak. Xalqning fikrlashi, xalqning tushunchasi o'zgarish kerak demoqchiman. Shunaqa emasmi? Men ba'zan hazillashib aytaman, o'sha o'zbekni qonunni almashtirish kerak, genini almashtirish kerak desam xafa bo'lishadi-da. Bu gap ham to'g'ri. Lekin odamning o'zini iymoniga bog'liq. Odamning o'zini iymoniga bog'liq, Jahongir. To'g'ri. Lekin bordorlar ko'p, quloqlar ko'p, maddohlar ko'p. Oyog'iga paltova bo'lib tovonni chayib ichadiganlar ko'p. Shunday bo'lsa hamchi o'zini yo'qotmagan odam yo'qotmaydi. Men shunday deb o'ylayman. Baribir xalqdan ham ko'ra prezidentga ko'proq, prezident boshqaruviga, prezidentni olib borayotgan siyosatiga ko'proq bog'liq deb o'ylayman. Nimaga?
mana bittasini kecha kuni kecha ko'rib qoldimki, ko'chaga huquqini talab qilishga chiqmagan xalq yaxshi bir prezident so'rashga haqqi yo'qmi? Prezidentni ular uchun o'ylashga majbur emasmi degan bir mazmunda donolik qilibdi. Xo'p, mayli. Bunisiga ham rozimiz. Ana endi aytingchi, 35 million xalqni hammasi muloqot emas. Mana Farg'onadagi voqea bunga yaqqol misol. Masalan, gazsizlik, elektrsizlik, ishsizlik, pulsizlik qahraton qishda bolalari och nahor o'tirganiga chidolmagan aholi haqqini talab qilib, u ko'chaga prezidentni idorasiga bormadi. Yoki bo'lmasa viloyat hokimiyatiga bormadi. Agar meni ko'rganim haqiqat bo'lsa, o'zlarining zavodlarini binosini oldida haqqini talab qildi shunchaki, xolos. Lekin prezident komandasi nima qildi? Konstitutsiyada belgilab qo'ygan, o'z haq-huquqlarini talab qilgan sho'rlik aholini nima qildi? Prezident komandasi tiqib qo'ydilar. Oborib qamoqqa tiqib qo'ydi. Nafaqat ularning ko'zini qo'rqitish uchun, boshqa viloyatdagi aholilarning ko'zini qo'rqitish uchun. Menga agar haqingni talab qilib chiqadigan bo'lsang, sening joying jahannamda bo'ladi, deb qo'rqitib qo'yish uchun ham shunday qildi. Mana ba'zilar aytadiki, ko'chaga mana chanjalari Imom ham kechagina aytdiki, chiqing ko'chaga, chiqing ko'chaga. Endi Andijon fojiasi takrorlanmaydi, qo'rqib qoldi, endi bunday bo'lmaydi deb aytayapti, undan besh battar bo'ladi. Bunga Qoraqalpoq fojiasi dalolat emasmi? Qarang, o'sha Qoraqalpoqlarni ajralib chiqishiga shaxsan meni ham ko'nglim og'riydi, umuman istamayman buni. Lekin qonuniy nuqtai nazardan qaysi talablar u mening xohishim, mening istagim, u mening orzuim tilka pora bo'lib ketmasligi turkiylarni, turkiy millatni da birlashtira olmayotgan paytimizda Qoraqalpoq ajralib chiqib ketmasin degan istak bu meniki. Bu mening shaxsiy fikrim, qarashim. Endi qaysi O'zbekiston Respublikasining mustaqil bo'lgandan buyon, o'sha ishsiz paytida ham mustaqil bo'lgandan buyon 91 yildan buyon mana shu qariyb 30 yil davomida amal qilib kelgan konstitutsiyada belgilab qo'yilgan huquqi edi. To'g'rimi yo'qmi? To'g'ri. Qonun talabi edi. Ular qonun talabini talab qilib chiqib nima topdi? Mukofot topdi. Nima karomat ko'rsatishdi ularga? Qirilib ketdi. Ularni qamoqqa tiqilib ketdi. Bu hodisa mana kecha vodiyda farg'onaliklarni shunchaki ishxonasini oldida berasizlarmi gaz, bermaysizlarmi deb yig'lamoqdan beri bo'lib, ey, erkak yig'lamasin. Yig'lamoqdan beri bo'lib faryod chekib murojaat qilgani uchun odamni turmaga tiqadigan hukumat, turmaga tiqadigan prezident va uning komandasini xalqparvar deb, odam deb aytish mumkinmi? Yo'q. Masalan, men umuman bularni odamgarchilikdan chiqib ketgan deb o'ylayman, hisoblayman. Yana bitta gap, Jahongir, qarang. Bular juda chalg'itishga ustada. Bular kimlar? O'sha Mirziyoyevni, o'sha trollar fabrikasi bunday deb yozyapti. Haligi Karimov davridan bir qog'ozchani ko'rsatyapti-da, Inoyatov deyapti. Bular juda o'qiganda xalqni o'zanini fikrini qayerga burib yuborishdi. Bular deyapti, Inoyatov deyapti, Karimovni qo'rqitib, mana shu hujjatga deyapti, qo'l qo'ydirib olgan, gazimizni Rossiyaga sotib olgan deb bor aytdi. Ey, sizlar Mirziyoyevni bo'g'zidan olmalaring, bunga Karimov aybdor edi deb ishorat beryapti. Buni fahmlagan ahli bor odamlar fahmlab o'tiribdi, lekin oddiy xalq ishonib o'tiribdi. Nima demoqchiman? Men bitta narsaga o'zim guvoh va aminman. Islom Abdug'aniyevich Karimov ham diktator prezidentdir. U o'ta qattol,
o'ta qasoskor odam edi. Lekin uning bitta yaxshi tomoni hamisha Putin bilan Rossiya bilan distansiya saqlagan. Masofa saqlagan. Masalan, u xuddi bugun Mirziyoyevga o'xshab Putinni quchoqiga kirib ketmagan edi. Bitta gap bilan Putinni o'tkazib qo'ygan. Aytlar bo'lgan. Keyin Putinni qimmatbaho hamyoni degan sharafli unvon olgan o'zbekistonlik milliarder Alisher Usmonovni olaylik. Shaxsan o'sha milliarder bo'lsa ham millionlarni to'kib solaman degan taqdirda ham Karimov Alisher Usmonovni qadamini O'zbekistonga qo'ydirgan emas 25 chorak asr davomida. Ko'ryapsizmi? Alisher Usmonov qachondan buyon O'zbekistonga kelib hojalik qiladigan bo'lib qoldi. O'sha meri o'sha quda andachilikni ortidan kunda kun ora O'zbekistonga keladigan bo'lib qoldi. Mayli vatani kesin, hech kim qarshilik qilmoqchi emas. Yashasin, yursin, davr-davronini sursin. Lekin mana bu keldi ketdilarning tagida O'zbekiston rahbariyatini Putinga, Rossiyaga qul qilish hiylasi turmaganligiga hech kim kafolat bera olmaydi. 2009-yilda men O'zbekiston Respublikasi o'sha Respublika militarizdi kompaniyasiga qarshi chiqqanimda 2010-yilga kelib, 10-yilga kelib o'sha bosh vazir Mirziyoyevning o'rinbosari Abdulla Ne'matov Aripovda televideniyani kurgiz qiladigan televideniya raisi Alisher Xo'jayevning qudasini iste'fosini so'rab chiqqanimizda bizni nohaq ishdan haydab yuborgan edi. Keyin tekshirib kelsak, hammasi kelib Mirziyoyevga bosh vazirga ketdi qalyapti. Keyin juda istab kutib kuzatdik Mirziyoyevni qachon ishdan olib tashlar ekan Karimov deb. Qarang. Adashmasam yo 2011 yo 2012 men qarashim kerak bloknotimga. O'sha bir yig'ilishda Mirziyoyevni ko'rsatish mumkin emas edi. Kim ko'rsatsa ishdan haydalib ketardi. Tasvirga olish mumkin emas edi, ekranga chiqarish. O'shanda Islom Karimov katta bir hukumat miqyosidagi yig'ilishda shu televideniya operatorlari, tasvirchilari ham bo'lgan va o'shanda menga bunaqangi uradigan, bunaqangi so'qong'ich bosh vazir kerak emas deb gapirib yuborganda to'g'ridan to'g'ri bu efirga ketib qolgan edi. To'g'ri efir paytida, jonli efir paytida. Keyin menimcha kesib tashlashdi deb o'ylayman. Efirga ketib qolgan edi. Nimaga? Chunki televideniyadagilar ham bunday gapni Karimovdan kutmagan edi. Vaziyat bunday tus olishini menimcha shunday deb o'ylayman. Birinchidan, ikkinchidan ular komil ishonch bilan buni efirga uzatib yuborgan deb o'ylayman. Chunki Mirziyoyev ishdan ketadi degan juda katta ishonchda bo'lishgan. Mening bu shaxsiy fikrim. Lekin bu nima bilan tugadi? O'sha amaldagi mavjud qonunchilikka muvofiq agarda bosh vazir ishdan ketadigan bo'lsa, butun vazirlar mahkamasi jamiki o'sha mamlakatdagi barcha vazirliklarning vazirlari iste'fo berishi kerak edi. Shuning uchun ham o'sha sog'liqni saqlash vaziri bo'ladimi, ichki ishlar vaziri bo'ladimi, soliq qo'mitasi kim bo'lishidan qat'iy nazar o'sha o'rnidan kreslosini bermaslik uchun jon jahdi bilan yopishdi va ular Mirziyoyevning ishdan bo'shashidan bo'shashini tarafdori emas edi. Joyida qolishlari tarafdori edi. Bo'lmasam butun vazirlar iste'fo berishi kerak edi. Bu birinchi masala. Ikkinchi yana bir masala, o'sha paytida endi baribir respublika televideniyasida ishlaysiz. Orqa boratdan baribir o'zingizda nimalaringiz bo'ladi, jurnalist bo'lganingizdagi kanallaringiz va bizga aytdiki, sizga xush xabar deyishdi, suyunchi deyishdi. Karimov stolini ustida dedi, Mirziyoyevni iste'foga chiqarish haqida dedi, buyruq turibdi dedi. Shunday imzo qo'ysa bo'ldi dedi, Mirziyoyev ketadi dedi. O'shanda
ketsa Mirziyoyev Abdulla Oripovni hozirgi bosh vazirni qo'llamas edi. Biz bosh vazirni iste'fosini o'rinbosari Aripovni iste'fosini so'rab namoyish qilganimizda televideniya rahbari uni qudasi nima deydi? Alisher Xajayev bilan. Abdulla Oripovni qo'llamasa u ketsa televideniyan raisi ham ishdan ketar edi. Bizni yelkamizga oftob tegar edi degan bir ham xayolda bo'lganmizda. Lekin vaziyat biz kutganchalik bo'lmadi. Shu imzo chekaman deb stolning ustida Mirziyoyevni ishdan bo'shatish to'g'risidagi farmon turgani uchun ham menga bunaqangi suvqong'ich, bunaqangi urong'ich bosh vazir kerak emas deb komil ishonch bilan aytib yuborgan nima Islom Karimov ham. Ammo vaziyat sahal o'tmasa mutlaqo boshqacha tus oldi. Mening nazarimda mana keyinchalik unda bunchalik quda andachiligini bilmas edik. Mana keyinchalik bildik o'sha kimsan Putinning qimmatbaho amiyoni hisoblanmish Alisher Usmonov multimilliarder Shavkat Mirziyoyevning rafiqalari demak kenayimizni Ziroat kenayimizni qudalari bo'lar ekan o'sha o'g'illari asrandi o'g'illariga kelin qilgan ekan jiyanlarinimi singillarinimi xullas o'sha quda andachilik bu yerda ish berdi menimcha Alisher Usmonovga yetdi bu noxush xabar Alisher Usmonov Putinga chiqdi mening tasavvurimda mening fikrim bu mening tahlilim keyin nima bo'ldi menimcha Putin Medvedevga nimanidir topshiriq berdi. Medvedev Xitoyga qaysidir mamlakatga safar chog'ida O'zbekistonga aeroportga qo'ndi va yopiq eshiklar orasida hech bir jurnalistlarning ishtirokisiz Karimov bilan yuzma-yuz yakkama-yakka sirli suhbat bo'lib o'tdi. Ana o'shandan keyin Shavkat Miromonovich iste'foga chiqarilmadi va o'z o'rnida qoladigan bo'ldi. Buning evaziga esa Rossiya Putin O'zbekistonning katta miqdordagi qarzidan qutuldi. Qutulmadi. Putin O'zbekistonni katta miqdordagi qarzidan kechivardi. Milliardlagan dollarlik qarzidan kechivardi. Bu yerda mansab savdolandi. Tushunyapsizmi? Nima uchun mana shu xabarlar bizga yetib kelganda men mana shunday bir xulosaga kelganman. Bu yerda bosh vazirlik mansabi O'zbekistonning qarzi evaziga savdolandi va Mirziyoyev joyida qoldi. Men mana shunday fikrga kelganman. Mana shu yaxshilikning evaziga Mirziyoyev joyida o'sha qoldi va oqibatda noqonuniy tarzda bo'lsa ham Rossiya prezidenti Putinning ko'magi bilan konstitutsiyaga zid tarzda prezidentlik lavozimiga o'tirdi. Xalqimizning xatosi loqaydligi shundaki, mayli birinchi marta ko'r deydi, hassasini bir marta yo'qotadi deydi. Mirziyoyev bir marta konstitutsiyaga xilof ravishda o'tirishga muvaffaq bo'ldi. Lekin xalq kuchdir, xalq dengizdir, xalq qudratdir deb biz ko'pirib aytamiz. Lekin buni his qilish kerak, valaqlash kerak emas. Og'iz emas, on ishlash kerakda bu yerda. Xalq e'tiborsizligi oqibatida ikkinchi marta ham biz bu yoqda jog' urib, xizmat qilib, tuhmat olib qolaverdik. Jahongir Muhammadni nimalar deb haqorat qilib chiqmadi yaqinda bitta professor yoki Navoz Normovni qancha karikaturalar qilishmadi. Hammasiga hujum bo'ldi. Endi Muhammad Solih haqida umuman gapirmasam ham bo'ladi endi. Endi u odam butun tuhmatlarni tagida qolib ketgan endi. Demoqchimanki, xalq qanday qilib ezgulik ko'rsin? Axir xalqqa ezgulik tilaganlarni hammasini istifosa tuhmat qilib, quloqlarining ko'magi bilan qamadilar va o'sha loqaydliklaringizni evaziga xorijga surgun qildinglar. U paytlarda Isseriyada cho'lponlari Usmon Nosirlar surgun qilinar edi Sibirga. Siz esa g'arbga surgun qildingiz. Loqaydligingiz surgun qildi. Sizning loqaydligingiz oqibatida hukumatning qo'li
üstünlük kıldı. Siz kumaya kılanmadınız ziyalilerinizin, fudayilerinizin hamması haricilerde nasibesini terip yürüptü. Şimdi siz için halkım kim güyedi? Kim yonadı? Kana uşa keçe menge nam birin, menge iş birin, balam aç deyip dupsini yerge urup, yığlamaktan bir bulup közü yaşlengen, erkek kamalgen bulsa bir orta blogger arkasından sorup vardı mı? Bir orta kahramanlikke dava kılgen Uzbekistan'daki blogger onun ailesine barıp, aç balalarının ağzıge mikrofon tuttu mu? Nolku tutamaydı. Kim haber aldı o şorliklerden? Ahir sizden halkım haber aladigenlerini kovup bitirdiniz bu. Kim kaldı? Hazır fahşeler hakkında kaygırayken fırsat demez. Fahşeyim bekarda fahşe bulup gitgeni yok. Bu uşu cemiyetinin faciası. O tanesini satışke balasını bakış için mecbur bul yaptı. Mana gapni kayırdan başlaş gerek. Eğer fahşeyi can kıydırıp fahşeyi hıma yakmak için sengiz bunun ildizinin uşa diktator Mirziyoyevning mutlaqo noinsoniy boshqaruv tizimi va olib borayotgan siyosati bilan bog'lash kerak. Boqsa o'zi tanasini sotmaydi. U bola boqish uchun ishsizlikdan, imkonsizlikdan, huquqsizlikdan tanasini sotishga majbur bo'ldi. Mana boqsa nima uchun boqsa bo'ldi. Bugun bu masalalar aytilib, chaynalib ketgan mavzular, lekin hozir bo'ladigan gapni gapirishimiz kerak. Xalq qiynalyapti. Men bitta narsaga achinaman. O'sha nechta odam qamaldi, mayli 5 kungami, 10 kungami, 15 kungami, taningizda joningiz bormi? Hamkasblar, hech bo'lmasa 10 matbuotdan 10 jurnalist gapni bir joyga qo'yib boring bir bo'lib. Mikrofon tuting. Prezidentga savol bering. Axir konstitutsiyada bitta ko'zguda ko'rdim. Şu yazılgandı. Başka hiç kim gün kap sakal. A, bu tür işte uzgarış buladı mı? Bu tür işte halkın nümesi arkasıge aftab tigerdi mi? Mana nümeden küyüp gitemem mi? Cahangir? Hiç kim o yerge borulmaydı. Uzbekistan'daki cüdeyem köpçülük indi hama desem buladı. Kimden emeli bolsa yok ki kimden de bir kandadır nümesi bolsa. Yani şundan acıralıp kuruluştan korka diyor. Mirziyoyevga hech kim savol bera olmaydi. Faqat bizda hozir o'zbek xalqida shunaqa narsa paydo bo'lgan, ana shunaqa narsaga o'rganib qolgan. Menga tegmasang bo'ldi degan. Faqat o'zini o'ylaydi. Qo'shnisi yoki bir yaqin odami bir qiynalayotgan bo'lsa ham, bu haqida o'ylamaydilar ular. To'g'ri-da, bitta haligi qaysidir bir rassom hozir familiyasi esimdan chiqib ketdi, uzr so'rayman rassomni. Men obam qo'yibman, qayiqni bir tomonda bir ikkita odam, bir tomonda ikkita odam teshirib qolgan tomon, narigi tomon cho'kyapti, bu tomon xayriyat biz tomon teshilmayapti deb qurzan. Shunaqangi bir juda bir o'tkir syujetli bir surat chizgan edi bir rassom. Xuddi shundayda bizda xalqimiz. Men senga tegmayman, sen menga tegma. Bir ikkita og'zidan kalima keladigan blogerlari ham soqqa qilish bilan ovora. Boradi, hokimni yo birovni zaif tomonini topadi, syomka qiladi, kuydara savdo qiladi. Omadi chopsa oldi ketdi. Omadi chopmasa qo'liga pechatlangan pulni beradi, ranglangan pulni qo'lga tushadi, quloqini ushlab ketadi. Keyin xalqaro tashkilotlarga da'vo qilib yotadi. Yo'q, bu bilan biz jamiyatni o'zgartira olmaymiz. Biz tuzimiz bilan ishimiz biz bo'lishi kerak. Biz korrupsiyaga qarshi kurashayapmizmi? U tamam ko'z qirimizni ham tashlamasligimiz kerak. Jamiyatni o'zgartirishimiz uchun bolamizni ertasi uchun ham shunday qilishimiz kerak. Biz shunga majburmiz. Lekin kim qiladi endi bu? Salohingiz u yoqda. Jahongir Muhammadiyiz uyoqda. Abdujalil Boymatoviyiz uyoqda. Hazrat Qulxudayberdi. Namoz Normunun shurlik uyoqda. Muhammad Solih uyoqda. Kimingiz qoldi? Sizni himoya qiladigan, siz uchun jon kuydiradigan, xalqaro tashkilotlarni, demokratik davlatlarni oyoqqa turg'izadigan chaqiriqlar bilan e'tiborni qaratadigan kimingiz qoldi xalqim? Okeygacha befarq loqayt bo'lasiz. Yana 7 yilga saylaysizmi endi? Yana nullashtirasizmi?
Keyin o'g'liga qoldiradigan qilasizmi? Aqlli bukuningizdan kam sizga. Aqil nega o'tay qilasiz? Nega? Mana ko'rdingizmi? Kecha deputatlar norozi bo'lyapsiz. Qamoq bilan qo'rqityapti deb. U sho'rligan bilmayman 80-chi yilmi 90-chi yildi bolasi ekan. Imlo xatolarini ko'rib apalagim uchib ketdi. Savodni o'zi yo'q. Unga kim aytdi? Kim ovoz berdi? Siz o'zingiz va bolangizning kelajagini bir piyola aroqqa kechirasiz, bir juft alishga, 2 kilo go'sht bir kilo shakarga almashtirdingiz. Kelajagingizni almashtirdingiz o'sha bir luqmaga. Endi qayerga borasiz tamom? Nima qilasiz? O'zingiz qildingiz. O'zim qildim deydi, o'zim qilgan ishimga uzr qildim deydi-da, o'tiraverasiz. Pechkangizga oyog'ingizni qalab, salgina hushyor bo'ling. Endi qo'ymang. Mana chiqdimi, ularni qamadimi? Boshqalar, demak, meni ham qamatgan deb qo'rqib pusib o'tirmang. Chiqing. Tupalam qiring demayman. Chuking demayman, uring, yoqing demayman. Lekin haqqingizni talab qilib chiqing. Gapirmang. Plakatingizni ko'tarib turing shunday. Turing matbuotni chaqirib. Siz juda katta qudratsiz. Sizdan hukumat qo'rqqanim uchun ham ming marta aytayapman, sizga taqib payziq zug'um o'tkazib yotibdi. Olib ag'darib tashlamasligingiz uchun ham. Siz o'zingizni qudratingizni sezmayapsiz. Mana fojiangiz qayerda? Juda katta kuchsiz. Hech kim emas o'sha hukumatda ishlagan militsiyasi ham, SNBsi ham, prokurori ham sizni bolangiz. Hammasini Mirziyoyev urchitgan emas. Mirziyoyev ziriyod emas, siz ziriyodingiz. Men shuni aytmoqchi edim bugun Jahongir. Malaxon opa jon kuydirasiz, gapirasiz, lekin buning foydasi bormikan? Lekin shunday bir umid qilamizki, xalqimiz ham bir uyg'onib, bir o'ylaydigan, o'z fikriga ega bu propaganda xabarlarga yoki bir nima deydi, sizga, menga va boshqalarga xoin deb o'rgatadigan o'zining ana bu saroy mullalari bormi, boshqa bir blogerlari bormi? Ularni kam eshitib, o'z fikrlari, o'z fikrga ega bo'lib, qachonlardir bir o'z haqqini talab qiladi deb umid qilamiz endi bu tez kunlarda bo'lmasa ham bir 2026 yilgacha hech bo'lmasa. Jahongir, shu yerda narsani tomoshabinlarga aytib iltimos qilmoqchiman-da. Mana siz agar elektr bo'lmasa yoki kitobingiz bo'lmasa, siyosiy tilni tushunmasangiz, siyosatga qiziqib, siyosiy kitoblarni o'qimasangiz, hech bo'lmasa mana kuchli, jonli chiqishlar qilyapti. Juda katta siyosiy maktab bo'ladi. Jahongir Muhammadni ko'rsatuvlarni ko'ring. Namoz normumni ko'zdan qochirmang. O'sha Abdujalil Boymatovlarni, Muhammad Solihlarni, o'sha chet elda siz uchun jon kuydirayotganlarni quloqingizni vujudga aylantirib eshiting. Vujudingizni quloqqa aylantirib eshiting. Eshiting, ular sizga yo'nalish beryapti. Ular sizni siyosatga qanday qadam qo'yish va nima qilishingizni o'rgatyapti. Bu juda katta maktab. Buni pul to'lab ham ola olmaysiz chet elda bunday maslahat, bunday ko'rsatma, bunday nodir so'zlarni. Lekin bizning xalqimiz nima, meni xafa bo'lgan joyim faqat qo'ydi chiqdi, ijtimoiy masalalarga qiziqadi. Haligi paloncha palonchadan bo'yda bo'lib qopti desa 100 ming 200 ming 1 million prosmotr bo'lib ketadi. Paloncha palonchaga tegibdi o'zidan 20 yosh anaqa kichkinaga desa 2 millionta prosmotr bo'lib ketadi. Faqat o'zini hayoti, bolasini hayoti o'zi tekin tomosha bo'lib yotibdi. Turgan bitgani tragediya film. Drama. Da? O'zini hayoti. Lekin bular komediyaga, shou-shuga, konsertga, nimalarga, festivallarga qiziqadi-da. Xalqimizni men tushunmayman-da bularning anaqasini. Nima uchun insonning nima deydi, zihniyati shunaqa bo'lishi kerak? Sizda nima ishingiz bor? Kim kimni homilador qilib qo'ydi, kim necha marta uylandi, kimni qayerda, kimni to'shagida tutib oldi, hozir shu haqda bosh jon kuydirib bosh ko'taradigan paytmi? Hozir
Unaqa bo'lsa 2 millionda prosmotr qilasiz. Lekin men bu yerda sho'rliklar sizni ertangizga darslik beryapti, saboq beryapti. Vaqtini sarflab, oltinga teng vaqtini sarflab sizga o'g'it beryapti, yo'llanma yo'lchi yulduz bo'lyapti, lekin siz uni ko'rmaysiz. Qarasangiz, zo'rg'a 20 mingta 40 mingta prosmotr ko'radi yoki ko'rmaydi shuni ham. Ko'ring bularni. Qo'ying oldi qochdi shovshuvlaringizni. Qo'ying. Iltimos sizdan. Uyg'oning endi, uyg'oning. O'zingiz uchun o'lyitim. Akan ortidan kelib sizga jamiyatingizni o'zgartirib bermaydi. Hammani dardi o'ziga yetadi hozir. Hozir bizni xalqning nimasi dardi faqat shuni otarchilar bo'lgan. Shu otarchilar haqida siyosatga aralashmayman dedi, siyosatga aralashma dedi. Lekin xalqning miyasi faqat shu yoshlarniki TikTokda yoshi sal kattaroq bo'lsa, ana shu artistlar bilan ovora faqat. Siz aytganingizdek, shunaqangi videolar bo'lsa, ularni tomosha qilishadilar. Boshqa agar siyosatga kimdir aralashadigan bo'lsa, ularga yomon gap yozishadilar. Shu siyosatga aralashma. Shunga o'xshash nimalarda qisqasi gaplarni og'zingizga uradi. Malahat opa, bugungi suhbatingiz uchun sizga katta rahmat. Allohim sog' bo'ling, lekin niyatlaringiz uchun niyatlaringizga yetishing. Allohim shu tez kunlarda O'zbekistondagi chirigan tizim ham o'zgarsin. O'zbekistonda ham bir quvonchli kunlar bo'lsin. Svet, gaz muammosi umuman bo'lmasin, ishqilib O'zbekistonga ham bir porloq hayot qaytsin. Kesin demoqchi edim. Yelkasiga oftob deksin shuni tarafdorimiz. Sog' bo'ling, rahmat. Taklifingiz uchun. Xayr bo'lsin, opa. Xayr aziz do'stlar, hammangizga yaxshi kayfiyat tilayman. Xayr. Sog' bo'linglar.